Bekster binosiga xush kelibsiz. Biz har hafta kechki ovqatni birgalikda qilamiz. Yakshanba kuni 7:00 da, aniq vaqtda, qanday sharoitda bo'lmasin. Hammamiz shu yerdamiz. Marvel Studios taqdim etadi. Herbi, sous qanday bo'lyapti? Ha, men uning ta'mini ko'rib chiqaman. Yaxshi. Yaxshi, bu bola yaxshimi yoki yo'qmi? Men bir necha chindi gul qo'shmoqchiman, chunki mazali emas. Shunchaki unga ozgina lazzat qo'shmoqchiman, yaxshimi? Iyulda. 5 soniya qoldi. Birinchi marta uchishimizdan oldin. Sen ko'rinmas emasding. Ben tosh bo'lmaganida. Dunyodagi eng yaxshi uchuvchi. Eng chiroylisi deyarli. Va Joni olov odam emasdi. Ben har doim tosh bo'lganmi? Joni esa Joni. Salom. Men esa shu yerdaman. Hayot bizga nima bersa, biz barchasiga birga yuzlanamiz. Xuddi oiladek. Fantastik to'rtlik. Birinchi qadamlar. 25-iyulda.